Men Rahman va Nazira Akilxonovna, Ohangaron tumanida Novatech Industries xorijiy korxonasi rahbariman. Va shu tuman kengash deputatiman. Bugungi kunda bizning davlatimizda, yurtimizda tadbirkorlikka mana keyingi ayniqsa 5 yillikda juda keng faoliyat yuritishlari uchun islohotlar, imkoniyatlar eshigi ochilib bormoqda. Va bu yurt talabidan, davlat talabidan, xalqaro yashash talabidan, sharoitidan, ularga yaxshi qulay sharoit yaratish uchun, har bir narsa inson qadri uchun degan tamoyil asosida ish borar olib borar ekanmiz. Bu davr talabidan kelib chiqib, bugungi kunda qomuslarimiz, bosh qomusimizga qo'shimchalar va insonlarni yaxshi yashashlari uchun sharoit yaratish uchun o'zgartirishlar kiritishimizga talab etilmoqda. Va bu shu qomusimizga o'zgartirish kiritilishida ayniqsa biz tadbirkorlar ham faol ishtirok etishimiz, nafaqat tadbirkorlar, har bir jabhaning o'zi, har bir yo'nalishdagi faol fidokor fuqarolarimiz o'z takliflari bilan chiqishlari kerak deb hisoblayman. Sabab bu qomus bizning kelajagimizni, bizning qonunlarga tayanib ishlashimizni, o'zimizni keng bemalol barqaror ishlashligimizni, keyinchalikda mulklarimizni davlat himoyasida ekanligini ta'minlaydi deb hisoblayman. Va mana shu qonunlarni belgilashda o'z takliflaringiz bilan ishtirok etishlaringizni so'rab qolaman.